Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Marrahmonov Rustam vlog davom etyapti do'stlar. Nimalar qilyapman? Nima dvijuhadaman? Hammasini ko'rsatib boraman. Xullas 23-chislo kuni, 23-iyul kuni, 3-4 kundan keyin. Soat 12:00 da maslarda hammaylarni mana Moskva otelda kutaman. Mana most ustidan o'tib ketyapmiz. Mana Moskva otel ko'ryapsizlar-a. Shuna metro Aleksandr Nevskiydan shuna chiqqanlarda birdaniga shu ko'chaga ham chiqib o'tirmaysizlar, sraz Moskva otelga ichiga kirib ketsanglar bo'ladi. Hozir mana shu most ustidan o'tyapmiz. Bu most Sankt-Peterburgdagi ochilib yopiladigan most. Demak, qaraylar, bu yerda hozir hammamiz yig'ilishib repetitsiya qilamiz. Betrini ochilish marosimi, apsenter va hokazo va hokazo hammasi grandiozni, masshtabni bir meraпriyatiy bo'lib o'tadi. Bunda hammaylar taklif qolamiz. Biletlar pullik, no simvolichniy summa, nomer mana. Kiringlar, zakaz qilinglar. O'zingizlar joylarda. Bor yo'g'i 200 ta joy qolgan, bor yo'g'i 200 ta joy qolgan. O'sha Instagramdan paqlatib tashadik. Ne to shto bizda bu yerda biznes konferensiya, Betrini ochilishi, undan tashqari bu yerda Konsta rapper, undan keyin Timur Alixanov ham blogger ham ashulachi kelib ular zajigat qiladi. Ну, то есть мощный мероприятие вообще, ну, блин, шикарный мероприятие десам ham bo'ladi. Короче, yana o'zgacha, bu ham konsert, ham biznes strecha, ham bir-birimiz bilan tanishuv, networking hammasi ichida. Xullas shunaqa, mana Moskva otel yana bir marta ko'rsating. Как раз parkovka ham bor. Bemalo mashina bilan kelib mana metro, shuna metrodan chiqasiz. Mana metro. Hozir maslar ko'rsataman. Parkovka bor. Do'stlar, mana biz kirib keldik. Hozir bu yerda bolalar ham yig'ilgan bo'lish kerak. Ichkariga kiramiz. Hammasini yana ichidan ko'rsataman. Hozir birdaniga qanday kirib kelishni ham ko'rsatmoqchiman sizlarga. Demak, do'stlar, hakulan joyiga qo'ydik. Mana metro. Shuna metrodan chiqasizlar. Mana. Площадь Aleksandr Nevskiy metro mana bu. Shuna chiqasizlar, Торговый центр Москва. Mamayev obos. Qanday zo'rmisiz? Sizlar yaxshimi? Krasavchik. Abosam, vistupat qiladi. Mamayev School. Onlayn biznes haqida gaplashamiz. Hozirgi kunda trendli bizneslar. Hozir uyg'ondingizmi deyman? Yo'q, emas. Nima? Azon Mavrisda qanday qilib noldan ishlasa bo'ladi? Haqida gaplashamiz. Да, ichkarida hozir o'tkir ichkarida, Iskandar Makedonskiy ichkarida, qanaqangi zal hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Mana Торговый центрга chiqasizlar, Tokyo City berdan shuni ekskavator bilan ko'tarilasizlar. Xullas biz 6-etajga chiqishimiz kerak. 6-etajga chiqamiz. U yerda kinoteatr bor. Shu kinoteatrni Sankt-Peterburg sentrida, kinoteatrda arendaga olganmiz. Syomkalar hammasi lifestyle'da bo'lyapti. Adashmasam mana bu yerda mikro nima edi? Liftmi? Yo, yana bitta chiqamiz. Yana bitta chiqamiz. Короче, bitta ekskavatordan chiqib yana bir etaj chiqasizlar. Lekin kinoteatrda bomba bo'ladi. Yo, shu zo'r bo'ladi. Chunki zuvga ham zo'rda bu yerda. Haliga nima desam bo'ladi? Bu yoqda 3-ta, 4-ta odam o'zini storiyasini aytib beradi, katori million rublga teng storiyalar. Sizlarga besplatni ketadi. Qarang, Konsta ham, Timur Alixanov ham hammasi shu yerda. Rossiyada ishlab. Musofirda. Вот mana kinoteatr. Ko'ryapsizlar mana. Shu yerda topasizlar. To'g'ri yurasizlar. Timur Alixanov ham, Konsta ham Rossiyada ishlaganda. Ha, shu odam musofir bo'lib ketganda. O'zini o'zi qilgan bo'lardi. Mana do'stlar, сразу kinoloft. Shu yerga kelasizlar, shuni ochasizlar. To'g'ri kelib, liftni bosasizlar. Eng xo'p, 2-ta, 3-ta joydan ham bor, eng osoni shu. Shuni metrodan chiqib, Торговый центрга ichiga kirib, 2 etaj ko'tarilib, lift bilan 6-chi etaj chiqasizlar, tamam. Ketdi. O'tkir akalar kelgan. Mana bu yerda yozilgan. Kino teatr deb. Ha, O'tkir Iskandar kelgan. Shunaqa, hozir bitta repetitsiya qilamiz, lekin bizda nima hali tayyor emas, prezentatsiya. Yo'q, siz ham tayyor emas. Tayyor emas hali. Mana shu narsa tayyor emas. Ha? Necha kun qoldi? Haliga aytsam, haliga. Bugun necha kun? Bugun 8. Bugun 8, 23-da tayyor bo'lish kerak. Mat emas, normalni narxda. Mana to'g'ri, shu kelasizlar. Mana bu yerda yeb ichish uchun joy bo'ladi. Mana bu yerda rasmga tushadigan foto zona bo'ladi. Bemalol kelib, Rustam Rahmonov, O'tkir Po'latov, Timur Alixonovlar bilan rasmga tushsanglar bo'ladi. Keyin bu yoqda ovqatlanadigan zal bo'ladi. Hozir Rustam aka buni ko'rsatadi. Xullas, mana kinoteatr. Svetni yoqish kerakmi? Hozir men bir telefon qilaychi, ular qayerda ekan? Hozir yozdi-yu, 10 minutda shuda bo'lamiz. A, hali ular kelgan yo'qmi? Yo'q. Yo'g'i? Biz birinchimi? Ha. Biz birinchi. Ну, mana ekranni ko'ryapsizlar. Bu yerda
Eman etibor berseler kolonkalar ko'rsatinglar va kruq hamma joyda polnisi kolonka. Demak, do'stlar, mana polnisi proyektor bilan ekranga berilyapti. Syomkaga keldik. Hatto Rustam aka mana YouTube'ga vlog olyapti. Ali, biz mana shu ekranda ko'rsatilgan hamma narsa. Men bu yoqqa nomerlarni qoldiraman. Bemalol biletlarni o'zingizga olishingiz mumkin. Joyni ko'rasizlar, ashyo mush ovqatlari ham bo'ladi, xudo xolasi. Shunaqa bir 5-6 soatlik moshni programma bo'ladi. Oq odammi? Oq odam, oq odam. Bir nima taqib olgan. Oq odam, oq odam. Mana o'tib bo'ldim. Sizga bo'lyaptimi? Alexa, nima? Nima bo'ladi? O'zgina bir nimadir berish kerak-da. Aytsam. Hozir nima bo'ladi bu yerda? Men taklif qilamanki, mana shu Nusretni chaqirib, har bir ekan to'y qilish kerak. Tam budit bomba bodom. Этот O'zbekistondan katta tabib bor-ku. Aha. Shuni chaqirganmiz, sahnaga odamlarni bitta chiqarib. Tufla balay qilamiz. Tufla lichit qilamiz buni. Ya, biz o'zingiz tuflasangiz ham bo'laradi, Костюм крокодил один. Я крокодил, крокожу. Qanaqa deyil Lexus? Crossover RX. Sotvor ile manga şunu. Harika var ya. İki tane üç açıya kaçtır, sır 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 almıştırayla. Şuna yakalayın, sotvor ile manga şunu. Qanaqa da jip mi kattı? En kattası mı? Yo. Bir tek kichkina rog'i. Ha. Soting shuni. Bu mana o'qodan bu o'g'li. Ko'z shokoladni salon takoy, blyad, vse dela. Pizdet. Men yoqtiradigan salonni. Ya, shuncha beraman, qarang. Ana shuncha turibdi-ku. Ana shuncha beraman. Bu yerda qancha bor? Bu o'zi. Ha? 2.5 bor. 2.5 so'mda qo'lga qolmaymi? 500 ta. Nima edi u? 5 pachka. Yo'q, 5 pachka emas. Endi bir normal narxga endi bilaman qimmatroq sotasiz, lekin tekindan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroyli deydi-ku. Yana boshqa Lexus bor. Qanaqa Lexus? Uni ham kecha olib kelganmiz. Yo, o'shani bering menga. Uni menga beringlar. Yo, bering emas, soting. Siz uxlamadingizmi? Kechasi bilan prezentatsiya qilishsiz. Siz sireda kuni uy olyapman. Tayyormi prezentatsiya? Tabriklayman. Qayerdan? Shu Sheremetyevo. Moskvadan? Krasavchik. U unaqa uymi yo, bunaqa uymi? Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Mamayev Abbos. Siz hozir Mamayev kanalini tomosha qilyapsiz. Do'stlar, mana shu ko'rib turgan joyingizda bu juda ham katta kinoteatr Sankt-Peterburg shahrida 23-chi chislo kuni do'stlar ajoyib konferensiya bo'lib o'tadi. Bu konferensiyada Rustam Rahmonov, O'tkir Pulatov i Temur Alixonov konsta qo'shiqchi ham keladi. Shu bilan bir qatorda Iskandar Makedonsk ham mehmon bo'ladi do'stlar. Xullas, bu yoqda nimalar bo'ladi? Bu yoqda qanday qilib o'zini biznesini yo'lga qo'yish, qanday qilib okruženiya to'plash, betri i o'qishga kirish, o'qishga kirganda qanaqa dokumentlar kerak bo'ladi, qanaqa qiyinchiliklarni yengib o'tsa bo'ladi, shular haqida siz besplatni informatsiyalarni olsangiz bo'ladi, katori millionlarga teng informatsiyalar do'stlar. Hozir biz Rustam Rahmonov bilan intervyu qilib ko'ramiz, uni fikrini bilamiz. Iskandar aka mana Moskvadan mehmon bo'lib kelgan bugun Peterga. Shuning uchun birinchi bo'lib Iskandar akadan intervyu olamiz. Rustam aka hozir ozgina zaynat. Assalomu alaykum Iskandar aka. Assalomu alaykum. Bo'yguva qalaysiz? Yaxshimisiz? Durustmisiz? Ijodlar bilan charchamayapsizmi? Yo'q, charchash yo'q. Aka, bu unaqa konferensiyalar ko'proq O'zbekistonda bo'lyapti. Agar eshitgan bo'lsangiz, mega trening, misol uchun chiqib motivatsionniy har xil bizneslar haqida gapiryapti. Bu konferensiya bo'yicha birinchi marta bo'lyapti. O'zbek blogerlar orasida. O'zbek blogerlar. Shunga fikringizni bildirsangiz, aka. Ну, раз shuncha joydan uyalarga yo'l bosib keldik, ata prosta tak emas. Приятна атмосфера. Shinamgina joy. O'zbekona qilib aytadigan bo'lsak, bu yerda nafaqat bir bloger bilan va bir nechta ne to'lka bloger boshlaydigan o'zini yelkasida bir necha yillik opti bu blogerstvada, bu biznesda, bu hayotiy tajribada i qanday qilib chet elda adaptatsiya qilgan topoy blogerlar desak ham adashmaymiz. И вот biz ham как mehmon sifatida bu yerga kelyapmiz. Biz hali uringga yetganimiz yo'q. Umid qilamanki eng baland uring sizlar-ku, brat. Bu da biz ham
qo'llab quvvatlashga. Do'stlar, kommentariyaga yozib qolinglar, Iskandar aka ham chiqib o'zini hayoti haqida gapirsinmi yoki yo'qmi? Oq odam o'zi kim? Kommentariyaga yozinglar do'stlar. Aka, sizga katta rahmat. Gapiradi Iskandar aka. Iskandar aka prisavat qilishdi. Ya, bizniki endi sal bo'lgi boshqacha uspeh. Tamam. Hammasini hammalaring kutib qolamiz. Real ne vod? Progress. Da, çünkü ulda etmem. Uzbek bloggerlerin içinde bu birinci marotaba uzge yurtga kelib, bir narsaga erishib ve ushbu ma'lumot bilan, ushbu nima deydi, bilim bilan o'zini hamyurtlariga bo'lishish, eta kattakon rahmat sizlarga. Birinchi ochilishda. Buni orqasidan men shaxsan o'zim bilaman, bos orqasidan rivojlangan, ya'ni orqasidan emas, uni yordami sifatida, uni maslahati sifatida u o'tgan yo'llardan o'tib, bir nechta bolalarni bilaman, hozirgi kunda o'zini biznesini o'baryapti. Ну, Rustam Rahmonov, понятно дело, rozigrishni boshlagan kishi. Foydasini ko'rayotgan kishi hozir. Ya'ni ideyalar topvoy, uni faqat realizovat qilish kerak. A realizovat qilish uchun ushbu insonlar, bloggerlar, ushbu shaxslar sizlarga to'g'ridan-to'g'ri yordam beradi, pirchom buni hosili bor. Bu o'zi o'pitda sinali bo'lgan. I sinalgandan keyin pachomo niyat sizlar bilan bo'lishish. I men ham o'zimni obunachilarim bilan ushbu ma'lumot bilan bo'lishmoqchiman. I kelinglar hammalaringni taklif qilamiz, birgalikda o'rganamiz, rivojlanamiz, o'samiz. Mana battery. Battery da sizlar misol hozir endi boshlaymiz, mana kstati otkritiyasi. Da, uzr qisqagina chekinishcha batteryga vot yaqinda men uslugamni qo'yaman. Xudo xolasa. Xudo xolasa. I chiklovlar bilan ko'rasizlar. Qanaqa uslugi haqida? Bombuy har bir mana shu ikkita ko'zcha pikkillab qarab turgan ko'zlarga kerakli usluga xizmat ko'rsatish. Pirchom skidka bilan. Da, nastolka hammasi ochiq, oppoq, o'zimdek, da, o'zimdek shaffof. Da, shuning uchun tez kunda har bir kishiga foydali, bundan ziyon ko'rmaysizlar. Bu kuyib qolmaslik, aldanmaslik va chestnilikka chaqirish masalasida bo'ladi. Kuzatib boringlar. Rustam aka tikora obyekt qiladi degan umiddaman. Xudo xolasa, xudo xolasa. Savolni bering biroz. Mana xursandman. Aynan batteriyadasizlar. Bu ham aytgandek bir ideya. Bu ideyani iminali realizovat qilish uchun biz 6 oy olganmiz. Но hozirgi kunda mana 25 ta bo'ldik. Borib-borib 100 ta bo'lsak, уже katta-katta мероприятиялар, katta joylar. Endi buni bo'lish kerak. Qilishimiz kerak. Buni biz qilmasak kim qiladi? Вот shuning uchun biz bo'lishyapmiz. Battery'ga qo'shilmoqchi bo'lganlar. Marhamat qilinglar. Ne prosta tak bu battery'ni ichida batafsil yuzta silkadan o'tib ko'rsalaring, nima olishingiz mumkin? Nima evaziga da? Menga yoqqan taraflarini men sizlarga aytib o'taman do'stlar, chunki men juda ko'p eshitganman, mana televizorlarda, YouTube'larda qo'yadi. Har bitta odam, uspeshni odam o'zini obedini sotadi. Masalan, bitta u bilan ujon qilish, например, 1000 dollar, 2000 dollar, 150 000 dollar, даже 120 million dollarlik investorlar bor. Birga obed qilish. Xuddi shu narsa endi okruženiyada bo'ladi, birga o'tiriladi, banya, savolda. Banya, banya bilan da, hozirgi zamon bilan qadam-qadam yurish. Ham nafas yashaydi. Men aytmoqchi bo'lganimki, mana shunaqa ko'p katta millionning informatsiyalarni siz atiga kamgina pulga olishingiz mumkin bo'ladi, opisaniya kiramiz, hoziroq sotib olamiz. Da, pirchom tekshirilib bo'lgan, уже sinovdan o'tilgan. Shuning uchun siz o'tarmikmi, yo'qmisiz, siz mana shu sizga berilgan maslahatlar bilan yursangiz это чисто математика. Адаш yo'q. Вот yo'l, вот qilish kerak, вот maqsad. Sizlar uchun уже biz adashib bo'lganmiz. Да. Adashib уже to'g'ri narsani aytish ozgina bo'lsa ham qo'ldan keladi. И самое главное mana shuna yig'ilishimiz, bir-birimiz bilan qanday 4-5 yildan beri tanishmiz. И to'g'ri mana birgalikda qanaqangdir мероприятиялар qilyapmiz. Hozir o'tkir ham keladi, texnikaga ketgan. U ham bir moshni bola, ne olsa o'zini ishi, o'zini hayoti, divizionalari bor. O'tkirdan ham ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. Iskandardan, Abbosdan. Bu bunaqangi insonlar hali ko'p. Xudo xolasa hamma bilan tanishamiz, birgalikda o'samiz. O'sha opit sizlarda ham bo'lishi mumkin. I men sizlarni ham chaqirib qolaman, bo'lishinglar. Da. U opitni saqlab olib ketish uchun emas, bo'lishib, o'shani mevasini ko'rish. Это приятное ощущение. Eng muhimi kelinglar, 23-iyul kuni kelinglar, ko'ringlar, hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Biz
Qana ko'p gapirmaymiz. Kelib mana shu yerda hamma gapimizni gapiramiz. O'zingizlar xulosa chiqarib olib, o'zingizlar keyin nima qilishni o'zi yaxshi bilasizlar. Hammasini eshganinglardan keyin. Qanday fikringizni bildirib o'tsangiz, qanaqa bo'ladi? Qanaqa o'rinda bo'ladi? Endi pastoratsiya qilyapmiz. Nu masshtabni ko'ryapmiz. Masshtabni ko'ryapsiz. Bir nimaga imina kinoteatr? Kinoteatrda birinchidan bu yerda zvukovoy akustika yaxshi, ekran, komfort, oborudovaniye, mutaxassislar, yordam beradigan. Eng muhimi, bu pul sarflayapmiz kistamizdan, oldimizdan, to'bi nimandir yetkazib berish uchun. O'ylaymanki, buni otsenit qilasizlar. Bundan baribir foyda ko'rmaymiz. Imina sizning hayotingiz mana shu joyga kelganingizdan o'zgarish uchun. Ha. Har bir kelgan kishi не просто это кино ko'rgan emas, вот определённый maqsadga biror bir planlarni bajarilib, ko'rsatilib, praktikadan o'tib bo'lgan ideya, g'oyalarni sizlarga ko'rsatish uchun. Savoliga javob topolmagan odamlar. Nimadir olasizlar baribir. Shu sarflagan biletga pulingizga nimadir olasizlar. Buning uchun 100% javob beramiz. Hech bo'lmasa biz bilan rasm chiqadasizlar. İskandar aka, katta rahmat sizga. Oqodam. Xullas do'stlar, bu joylarda o'ziga yarasha o'rinlari bor, mana bu yerda raqamlar bilan uzi yarimta joy do'stlar sotilib bo'lgan. Hoziroq siz Apisaynaga o'tib o'z joyingizni band qilishingiz mumkin. Do'stlar, to'g'risi yashirib o'tirmayman. Bilet narxi 500 rubldan 3000 rublgacha. Endi 3000 rublning ichida nimalar bor, 500 rublning ichida nimalar bor, sizga menejerlar javob beradi do'stlar. Takusto hoziroq joyingizni band qiling. Hozir yana bitta bizga ishtirokchimiz keladi, O'tkir Po'latov. Uni ham o'zini fikrlarini eshitib ko'ramiz. Shu bilan bir qatorda sizlarni kutib qolamiz do'stlar. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosish esdan chiqmasin. Ovqat ham keldi, mana hozir ovqat yeb olamiz, keyin dalish ishlaymiz. Kelgandan beri hali ni xirini ishtima qilganimiz yo'q. Texnikchasi yana hali nimalardir qilib yotibdi. Qarochi, bu yerda sushi, pizza, hamma shu yerda. Aslida ishlamagan ishlamaydi. Biz hali ishlamish qilganimiz yo'q. Yig'ildik, zalla oldik, chiqib bir marta mikrofonda gapirdik. Ni bo'lsiz? Da. Biz o'ylardikki, shu qonimiz to'ysa yaxshi gapiramiz. Da. Tayyorgarlik qanday ketyapti? Tayyorgarlik faqat yish. Assalomu alaykum do'stlar, siz Rustam Rahmonov kanalini tomosha qilyapsiz. Bugungi konferensiyaga juda ham oldindan bizga yordam berayotgan qizlardan hozir biz intervyu olamiz. Здравствуйте, девчонки. Привет, привет, ребят. Отлично. Отлично, да, всё классно. Рассказывайте. Всем привет. Мы рады представить вам наше агентство ADV Event, агентство полного цикла, которое занимается мероприятием под ключ любого формата. Да, мы занимаемся организацией праздников, организацией вечеринок, бизнес-конференций, причем праздников, начиная от детских, заканчивая грандиозными свадебными торжествами. Масштабами. Меня зовут Аня. Меня зовут Дарья. Мы очень рады видеть вас с нами вместе на конференции, разделить частичку того, что мы создали специально для вас. Поэтому не упускайте возможность, приходите и узнайте много полезной информации. До встречи. Пока-пока. Tayyor musunuz? Tayyor emas, doğru mu? Siz ki? Ben tayyormam. Karaca hiç de mi tayyormam? Zal tayyor, müzik ve tayyor. Ali, Ali'nin texnikası tayyor. Polimiz kutlayan dedi. Ali tayyor. Bana prezentasyon tayyormaz, siz tam akıda prezentasyon tayyormaz. Abosta na prezentasyon, na video hiç de mi tayyormam? Ama yok tayyor. Lekin sotışka tayyor. Yo, yo, bir yerde hiç kim, hiç kanaka hiç de mi sotılmaydı. Prosta kelip. Maza qilib ketasizlar, tamam. Olaman desanglar yo'q demaymiz. Da. Maza qilib ketasizlar. Hazil-hazil bilan, так что konsert обязательно bo'ladi. Da. Biz o'zimizni tayyorlab qo'ygan materiallarimizni sizlarga taqdim etamiz. Endi YouTube'da ko'rib charchadlar endi xudo xohlasa. Давайте соберёмся. Соберёмся и живое общение пошлемиз давайте. Может, мы нанкинге кичкенароq format qilamiz, но пока bizga zal ma'qul, shu zal to'ldirishyapti. Kattaroq i Moskvada. Keyingisi Xudo xohlasa. Qaysi oy? Avgust oxirida. Avgust gulgul bo'lsa kerak. Nimaga? Davlat sentyabr. Yo'q, avgust oxir gulgulamiz. Dam olish kerak. Dam olish ketamiz-a? Betri, dam olish ketamiz. Dam olib keladi. Da. A potom sentyabr.
Sentyabrda. Da. Farqi yo'q. Tayyor bo'ladi prezentatsiyangiz? Tayyor bo'ladi. Meniki ham tayyor bo'ladi, obishchayim. Men sutkada buni uxlaganim yo'q, но все равно tayyor qilamiz. Так что shunaqa do'stlar, murojaat uchun telefon raqamlar pastda ekraninglarda hamma joyda ko'ryapsizlar. Kelinglar. Endi ja, kelinglar ham deyormaymiz. Kimni jilanasi bo'lsa kelinglar. Maza qilamiz, men buni garantiyam. Joyida yarim uchun sotilib bo'lgan. Hoziroq joyingizni band qiling, pastdagi raqamlarga murojaat qilib, WhatsAppdan yozasiz, prime telefon qilasizmi, biletlarga ega bo'ling do'stlar. Bu yangicha yo'nalishda, yangi talqin, yangi mahsulot. Battery. Bilet narxlari qimmat emas. 500 rubl, 700 rubl, 900 rubl. Pastda nomaga bilet qo'yilgan. Da. Maqsad bizni bunda katta-katta narsa topishmas, prosta sizlarni yig'ib, sizlar bilan gaplashish. Так что Da, yana bizda mehmonlar bo'ladi. O'zbekistondan taniqli bloger Temur Alixonov va qo'shiqchi Konsta ham shoqda bo'ladi. Sizlar uchun o'zining yangi albomini taqdim qiladi va yangi qo'shiqlarini sizlarga aytib beradi do'stlar. Da. Konstani konserti Konstaniki mashhur bo'ladi. Konechno. Uning treklarini bittasini eshitgandim. Ma'noli, ma'noli. Maza qildim. Aslida biz Konstantin konsertida bilet sotib olsak ham bo'lardi. Prosta bo'landi. Но biz xohladik, что hammasi o'sha qo'shma bo'ladi. Так что hammalar yutib qolamiz. Xay, ko'p gap eshakka. Davay, xay, shanba kuni ko'rishamiz. Davay. Sog' bo'linglar. Выключи. Assalomu alaykum, Peterburg shahridagi aziz yurtdoshlar. Peter, Peter. Jonajon, va nihoyat sizlar bilan ko'rishamiz. 23-iyul kuni Peterburg shahrida men va Timur Alixanov sizlar bilan ko'rishamiz. Birga yaxshi ko'rgan ashullarimizni aytamiz. Shuningdek, yana bir kutilmagan mehmonlar bor. O'zingizlar bilasizlar va Peterburgga bo'lgan mehrimni ham bilasizlar. Har doim aytganman, orzu qilardim Peterburgga bir dam olishga kelishga. No bu safar ham ishlaymiz, no maza qilib ishlaymiz. Ko'rishamiz, kelinglar. Juda ham kutaman hammani. Pastda raqam qoldiraman.